Assalomu alaykum, yana bir bor hurmatli xonimlar va janoblar. Assalomu alaykum, mana shunday ajoyib asr deb nomlanmish ushbu tantanalar saroyini to'ldirib o'tirgan aizlar. Barchangizni bugungi visol oqshomida xush ko'rdik. Qadamingizga hasanotlar bo'lsin deb qolamiz aizlar. Va albatta bugun juda ham ajoyib kun. Bugun barchamiz ushbu tantanalar saroyida juda ham ajoyib quvonchli bir yaxshi ma'nodagi voqeani guvohi bo'lamiz. Boisi Azimjon hamda ular bilan birgalikda Gulnoza xonlarning bugun visol oqshomi, hurmatli aizlar. Shunday ekan, 2 yoshga atalgan samimiy va guldiroz qarsaklarni qarsillatib qo'yishingizni iltimos qilgan bo'lardim. Zamin uzra tushmish bugun malaklar, Alloh rahmatidan to'lmish bugun falaklar. Ijobatdir bugun barcha tilaklar. Bismillah diye ko'taring bilaklar. Avvalambor Bismillahir Rahmanir Rahim diye assalomu alaykum deyishga ijozat bergaysiz azizlar. Assalomu alaykum hurmatli xonimlar va janoblar, qadrli muhtarama mehmonlar va mezbonlar. Mana bugun sizlar bilan mana shunday go'zal koshonamizda didor ko'rishib turganimizdan bahoyatda mamnunmiz va eng avvalo yaratgan Allohga beadad shukronalar bo'lsin deymiz. Albatta, shukronalar ila bugungi visol oqshomi ochiq deya e'lon qilinadi. O'zingiz guvohi bo'ldingiz, shohona milliy sozlar guruhini o'zbekona sozlari hamda o'zbekona ovozlari ila bugungi visol oqshomi ochiq deya e'lon qilindi. Qolaversa, visol oqshomida juda ham ko'plab mehmon san'atkorlarimiz tashrif buyurishlari kutilmoqda. Shunday ekan, marhamat qilib hurmatli aizlarimiz, o'zingizga ajratilgan joylarni egallab olishingiz mumkin ekanligini aytib o'tgani bilan bir qatorda dasturxondagi nozik ne'matlardan tanovul qilib o'tirishingiz mumkin ekanligini ham eslatib o'tmoqchimiz va albatta yaxshi kayfiyat qolaversa yoqimli ishtaha hamrohligini tilab qolamiz azizlar. Azizlar, bugun unutilmas kun, unutilmas kecha. Mana shunday go'zal fursatdan foydalanib biz 2 yosh uchun baxtdan taxt, taxtdan toj, tojdan rivoj tilaymiz. Albatta, shunday ekan hurmatli aizlar, barchaga yaxshi kayfiyat hamrohligini tilab qolamiz. Albatta, o'zbegimni xonadoniga mana shunday quvonchli kunlar yarashadi. Qanday bir to'y, tomosha yoki bazmi jamshidga bormang. Buni karnay surnay sadolari yu xonanda yu sozandalarsiz tasavvur qilib bo'lmagandik. So'zim boshida aytib o'tdim. Bugun juda ham ko'plab xalqimizni e'zozidagi, e'tiboridagi san'atkorlar aynan sizlarga xizmat qilish maqsadida bel bog'lab turibdilar. Hozir esa e'tiboringizni sahnamiz markaziga qaratib turishingizni iltimos qilamiz va albatta, mamnuniyat va cheksiz ehtirom ila sahnaga respublikamizning eng boy repertuariga ega bo'lgan ajoyib guruh shohona vokal cholg'u ansamblini guldiroz qarsaklar sadosi ostida taklif etamiz azizlar. Marhamat. Hurmatli azizlar, marhamat qilib sho'xchan raqsingor taronalar jarang topgani bilan bir mahalda mana shu badiiy maydonchamizni to'ldirib o'ynashdik. Bir ajoyib imkoniyatdan unumli foydalanishim qolishingiz ham mumkin ekanligini aytib o'tganim bilan bir qatorda yaxshi kayfiyat hamrohligini tilab qolamiz va albatta sizlar uchun shohona vokal cholg'u ansambli ko'ylaydi azizlar, marhamat. Shohona vokal cholg'u ansambli e'tiboringiz markazida bo'ldi va albatta barcha raqsga tushgan azizlarimizga ham o'z chuqur minnatdorchiligimizni izhor etamiz. Azizlar, bugun unutilmas kun, unutilmas kecha, mana shunday go'zal fursatlardan foydalanib men 2 yosh uchun hech kim erisha olmagan baxtni, hech kimda yo'q muhabbatni, hech kim buza olmaydigan xotirjamlikni va ayni damda esa eng go'zal tuyg'u ularni yaratgan Allohdan sizlar uchun so'rab qolaman. Albatta, qolaversa bugun ushbu tantanalar saroyiga barcha davramiz qatnashchilari yaxshi niyat ila tashrif buyurganlari va mehmon san'atkorlarimiz ham bugun 2 yoshga atalgan samimiy tilak va tabriklar, qolaversa dil tortar taronalar ila tashrif buyurgan desam mubolag'a bo'lmaydi. Albatta, ushbu so'zlarning isboti o'laroq e'tiboringizni sahnamiz markaziga qaratib turishingizni iltimos qilamiz va mamnuniyat ila sizlar uchun shohruh xon kuylaydi azizlar. Guldiroz qarsaklar sadosi ostida kutib olamiz. Marhamat. Ey rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Raqsga tushgan oyoq qo'llaringiz sira dard ko'rmasin deymiz. Sardor aka, bilasizmi, bugun mana shu to'yxonamizda kelin birlikovlarimizdan da baxtliroq, ulardan da ko'proq sevinayotgan insonlar dunyoda bo'lmasa kerak, nima deysiz? To'g'ri, bugun juda ham quvonchli kun, chunki 2 yoshni visol oqshomi. Qolaversa, mana barchamizni guvohligimizda kuyovimizni yaqin qadrdonlari, eng yaqin insonlari davramiz qatnashchilari bo'lib turibdilar va albatta bugungi visol oqshomini aynan tantanalar saroyida barchamiz guvoh bo'lib turibmiz. Lekin bugun kuni bilan nima ishlari bo'lganligini hech kim bilmaydi. Endi biladi taxminan, lekin ming bor eshitgandan bir bor ko'rgan afzal degan naqlga amal qilgan holda Taxi UZ media xodimlari ayni damda barcha davramiz qatnashchilarini e'tiborlarini
aynan ortimizda turgan monitorga qaratmoqchilar va albatta ular bugun juda ham bir ajoyib aynan kuyov navkar marosimidan juda ham ajoyib rolik tayyorlaganlar. Shunday ekan marhamat qilib barcha azizlarimizning e'tiborlarini ortimizda turgan monitorga qaratirishlarini iltimos qilamiz. Sizlar uchun juda ham ajoyib rolik aynan Taxi Uz Media xodimlari tomonidan taqdim etiladi. Barcha-barchaga yoqimli tomosha tilaymiz azizlar. Marhamat. Dasturimiz davom etadi. Mana shunday ko'taring kayfiyatda bu sal oqshomi davom etadi. Ana endi esa marhamat qilib 2 yoshga samimiy tilaklar va tabriklarni izhor etish maqsadida tashrif buyurgan barcha azizlarimizni marhamat qilib davramiz markaziga taklif etamiz. Chunki bugun to'y. Bugun har qancha o'ynasak, kuylasak shuncha kam. Shunday ekan marhamat qilib mikrofon qarshisiga chorlay olmasam-da barcha-barchangizni davramiz markaziga taklif etamiz. Sizlar uchun shoqchon raqsingkor taronalar, shohona vokal cholg'u ansambli ijrosida charang topadi azizlar. Marhamat. Barcha-barchangizga o'z minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz. Albatta Qarnini boshi va oxiri bo'lganidek bugungi visol oqshomiga ham yakun yasaydigan vaqt yetib keldi. Shunday ekan marhamat qilib davramiz markaziga xonadonni yoshlilik insonlarini chorlab qolamiz. Albatta duoi fotihalar ila bugungi visol oqshomiga yakun yasab berishlarini so'raymiz. Sardor aka, bilasizmi, bugungi kunimiz o'ylaganimizdan da a'lo darajada o'tdi desak, sira mubolag'a bo'lmaydi. Lekin afsuski, bizga ajratilgan soatlar, soniyalar o'z yakuniga yetib bormoqda. Shunday ekan marhamat qilib xonadonni yosh ulug' insonlarni davramiz markaziga chorlab qolamiz. 2 yoshni yor-yorlar sadosi ostida kuzatib qolamiz. Hurmatli azizlar, e'tiboringiz markazda respublikamizning eng boy repertuariga ega bo'lgan ajoyib guruh, shohona vokal cholg'u ansambli va boshlovchilar Muxlisaxon va Sardor Saydullayev sizlar bilan birga bo'ldik. Hurmatli azizlar, bugungi visol oqshomi aynan Taxi Uz Media xodimlari tomonidan tarixga muhrlandi. Barcha-barchangizga o'z minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz. Yana bir bor to'ylar muborak bo'lsin.